Yuzinglarda тоналка lar такой glowing effekt berishini xohlasanglar, mana shu американский Pur degan brend bor, no filter deb yozilgan. Кожа larda такой шик turib beradi. Mana man sizlarga hozir ko'rsataman buni effektini. Mana bu qo'linglarga shuni tomizasizlarda тоналка dan oldin. Xohlasanglar, тоналка ni ichiga ham qo'yib yuborsanglar bo'ladi. Bu shunaqa narsa. Вообще идеал mana. Qaranglar, qaranglar, qanaqa turadi. Teringlarchi xuddi уход qilingan, ухоженный dek turadi. Mana shunaqa zo'r yaltiraydi. Yuzda tasavvur qilsam, yuzda surilganda qanaqa zo'r turadi. Qimmat тоналка surgandek turadi. Тоналка lar bilan birga bir qo'shsanglar ham bo'ladi-da buni. Тоналка larga birga bir qo'shib ishlatsanglar ham bo'ladi. Как baza sifatida ishlatsanglar ham bo'ladi. Mana shunaqa tiniq turadi yuzinglarda. Qaranglar, qizlar, qanaqa zo'r narsa bu. Mana qaranglar ichini. Mana qarang oqligini. Oppoqqina, shunaqa suyuqqina bo'ladi, lekin anchaga yetadi. Man o'ylayman, bunaqa narsa hamma qizlarga kerak, chunki anavi yuzinglarda.